assalomu alaykum aziz do'stlar kanalimga xush kelibsiz Xo'p, bugun bizda yana bitta sotiladigan kanal bor ko'rib turibsiz ellik mingtadan ziyod obunachisi bor albatta buni yig'ishni o'zi bo'lmaydi Men o'zim ham nechta kanal yuizgaman realni gap 50 mingta odamni yig'ish uchun o'rtacha hisobda 1 yil vaqt ketadida endi boshlagan blogerlarga yarim yildan 1 yilgacha ayrimlarga 2 yilgacha vaqt ketadi shuning uchun e, pul ishlar ekan qiziq. Qiziq bu pul ishlar ekan do'stlar pul ishlaydigan tayyor kanal ekan ellik mingtadan ziyod obunachisi bor ho'p kanalni hozir umumiy holatda sizlarga analitikasini ko'rsatib o'taman kanaln o'ttiz sakkiz dollar puli ham bor ekan qizig'ichi to'xtanglarchi agar atsem bo'lsa ichida вообще xullasb qo'yamiz hozir kanalni narxini bir kirib ko'ramizbori yo'qmi shunga qarab ish qilamiz ho'p demak nol sakkiz yigirma sakkiz qani 0828 sakkiz şey klass sakkiz ichida pullari bilan berib yuboramiz 38 dollar puli bilan shundoq оч deyarli sizlarga tekin tushar ekanman yani. Mana 38 dollar pul pullari bilan shundoq qo'shib berib beribamiz sizlarga mana yani. pin kodlar kelgan AdSense, at hamma yo'q, подтверждение bo'lganda xullas kelajakda bemalol ishlasanglar bo'ladi xudo xohlasa Xo'p, 38 dollar ichidagi puli bilan sovg'a qilib yuboramiz faqat buni youtube tushunadigan e odam bo'lsin tushunmaydigan e odam bo'lsa qiyaladimanitatiyai o'chirib qo'yish mumkin yoki nimadir qilib mumkin endi ai o'chirib o'ygan a bi anani qaytarb olamiz bilasi ralni ayta masalan men obзorlarimda videoda конкретно aytaman kanal monetizatsiyasi o'chib qolgandan keyin kanal narxi kamida ikki yu uch yuz zo'rga tushib ketadi kamida yuz do'r tashlaydi o'ldim deganda yuz zo'r realni gap shuning uchun kanalni pul ishlayapti hozir bu buni tushunadigan odam o'lsa bunday bir mazza qilib ishlatsa bo'ladi chunki monetizatsiyasi lюbой payt luboy kanalda o'chib qolishi mumkin hech kim kafolat bermaydi realni gap Ma man o'zim ham ko'p kanal olganman ming dollargacha olganman deyarli hammasini mayasa o'chirganman chek o'zimni aybim shunaqa <laughs> shuning uchun o'ziga ishongan odam bo'lsa yurgizish qo'limdan keladi eplab ketaman desa marhamat kanalni ko'ringlar staj borlar uchun faqat u yangi boshlaganlarga tavsiya qilaman staji bor odam ellik mingta kanalni спокойно olib ketadi ichida mana pullari bilan qo'shib beramiz aytdimku ichida почти mana qirq dollar puli deylik ichida qirq dollar pullari bor mana analitkalarni ko'ryapsiz yaxshi mana qarang kuniga o'n ming просмотр oyiga uch yuz ming просмотр вообще zo'r mana analitikalar hammasi yaxshi kuniga oltmishta odam qo'shilyapti kuniga oltmishta yangi odam qo'shilishi bu juda yaxshi narsa videoni davom ettirib ketaverasiz ketaveradi kanal xudo xohlasa xullas mana shu kanalimiz do'stlar kanalimiz statistikasi ham yaxshi ekan ko'rib turibsizlar strak pitrak hech nima yo'q hamma yo'q tayyor yuz foiz viza artang kiritib qo'yasiz bo'ldi tao bu kanalni qimmatroq qo'ysak ham bo'lar kanal narxini to'rt yuz to'qson to'rt yuz dollar qo'yamiz конкретно olaman degan odam bo'lsa borku m n beraman narxi realьнi gap agar olaman mana javob hozir pul deganlar bo'lsa chiroyli narx qilib beramiz kran narxi qancha dedim to'rt dollar yana kelishamiz salomat bo'ling